Obunachilar, o'tgan safar ko'pchilik ena bolaga ulgurmay qoladi. 6,5 milliondan qo'ydik, namanganlik ekanmiz, bitta chiqishiga olib qo'ydi. Yana kitob kelib qo'ydi akalar, ko'rsatib qo'ying, qo'ydi mana. Sarida bolasi akalar sog'liq mana. Sarida bolasi sog'liq, mana bu qorani bolasi mana. Mana bu qorani bolasi qo'chqor akalar mana. Mana qo'yib baho beringlar akalar. Arzon narxda qo'yib yuboramiz mana, qo'zini hisobda 3 250 mingdan bo'ladi ena bolalar akalar. 6,5 million so'mdan ena bolalar mana. Mana shu sariq bolali, mana bu bolali. Bolalar enalarning yoshi 6 yashardan akalar. 6,5 million so'mdan shu bolasi bilan ketaveradi akalar. Mana bitta qisir akalar. 4 million so'm bo'lish akalar. 4 millionga beraveramiz mana, qisir sog'liq akalar. Eti ham yaxshi mana. Bu yil qo'zilar ham hozir 4,5 5 million bo'lyapti. Qo'zi sog'liqlar. Bu 4 millionga beraveramiz mana shuni. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Arzon bo'ldi mana. Bu ham bittada ketadi akalar. Ko'pchilik o'tgan safar ulgurmay qoldi. 6,5 million so'mdan yana olib kelib berdi, yana bittada ketadi akalar. Ozgina foydasini qo'yib sotyapmiz akalar. Layk bosib qo'yasizlar akalar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar akalar. Sog' bo'lasizlar aka.